Assalomu alaykum qadrli obunachilar va kuzatuvchilar. Bugungi mavzumiz jigarga bog'liq erektil disfunksiya, ya'ni jigarning funksiyasi bilan bog'liq bo'ladigan erektil disfunksiya, ya'ni ereksiyaning buzilishi erkaklarda erektil disfunksiya deyiladi. O'sha jinsiy aloqaning yaxshi turmasligi. Demak, bugungi mavzumizga asosan jigar funksiyasining buzilishi deydigan bo'lsak, yoki jigardagi o'zgarishlar, qaysidir kasalliklar, gipotet kasalliklari va doimiy alkogoliklar, doimiy toksik moddalar ichadigan odamlar va ko'proq gazirovka energetik ichadiganlar ham bu sostavga kirib ketadi. Ba'zi holatlarda semiz odamlar. Aynan jigar funksiyasining pasayishi bilan bog'liq bo'ladigan erektil disfunksiya. Nimaga endi jigar bilan sening aytayotgan jigar bilan bizning ereksiyamiz nima bog'liqlik joyi bor deydigan bo'lsa, juda zo'r bog'liqlik joyi bor. Jigar funksiyasi pasaygan paytda jigarda ishlab chiqariladigan globulin связывающий половой гормон degan oqsil bor, ya'ni steroid связывающий yoki jinsiy gormonlarni bog'lovchi oqsil. Shunday tarjima qilsak bo'ladi. Jinsiy gormonni o'ziga bog'lovchi oqsil ishlab chiqaradi. Jigar o'zidan ishlab chiqaradi. Aynan jigarda kasalliklarda bu oqsilni ishlab chiqarish jadallashib ketadi. Bu oqsilning shunaqa xususiyati bor, bu transport vazifasini bajaradi. Ya'ni organizmda ishlab chiqariladigan testosteronni olib, işte steroidni gormonlarni olib, işte nishon a'zolarga yetkazib berish, işte ya'ni transport tashuvchi vazifasini bajaradi va o'ziga biriktirib oladi. Aynan bu oqsil o'ziga biriktirgan testosteron kerakli vaqtda va kerakli joyda ishlay olmaydi. Demak, bizning organizmimizda svobodna, hech qanaqa hech narsaga bog'lanmagan testosteron yaxshi ishlaydi. Bizda jigar kasalligi bo'ldimi? Aynan o'sha oqsil steroid gormonni o'ziga biriktiruvchi oqsil testosteronni qamrab oladi. Uning miqdori qancha baland bo'ladigan bo'lsa, o'sha ishlab chiqarilayotgan oqsilning, jigar tarafdan ishlab chiqarilayotgan oqsilning miqdori qon tarkibida qancha baland bo'ladigan bo'lsa, o'zi bilan svobodni testosteronni biriktirib oladi va natijada oxir-oqibat qon tarkibidagi erkin bizga ishlab beradigan testosteronning miqdori tushib ketadi, pasayib ketadi va o'z-o'zidan erkaklarda jilaniya, xohishning yo'qolishi va bodrist, ya'ni o'zini tetik his qilishi, jismoniy faoliyatning pasayishi, ovqat yegandan keyin birdan uyquchanlik, osilgan qorin, mushaklarda qaysidir defitsit va e'tibor berish kerak bo'lgan jihati ertalabki ereksiya. Xo'p, ertalabki ereksiya har doim erkaklarda sog'lomlik belgisi. Siz ertalab turibsiz, sizdan oldin turib olganmi? Bulbulchangiz, demak siz eng sog'lom odamsiz. Aynan androloglar tarafidan aytiladigan gap bitta shu. Siz ertalabki ereksiya, urologlar tarafidan nima aytiladi? Ertalabki ereksiya bormi? Tamom, siz sog'lomsiz. Demak sizning sog'lomlik kasallik ehtimolligingiz past. Ertalabki ereksiya yo'q, bu gormon past, aktivlik past, qon aylanish past va qaysidir mineral va vitaminlar yetishmasligiga asosiy dalolat beradigan bitta faktor hisoblanadi. Demak, siz urologni oldiga bordingiz va yoki andrologni oldiga bordingiz. Doktor sizdan so'raydi: "Kechirasiz, sizda ertalabki ereksiya bormi?" deydi. Siz "Yo'q" desangiz, "Bo'ldi" deydi. O'shani o'zidan juda katta miqdorda informatsiya oladi. Demak, bizda erkin qon tarkibidagi erkin testosteronimiz bo'lmasa, uni o'sha jigardagi oqsil o'ziga biriktirib oladigan bo'lsa, bu holatda bizda erkin testosteronning miqdori past bo'ladi va shuning hisobiga ertalab ereksiya bo'lmaydi va jinsiy aktivlik ham juda past bo'ladi. Yana shu o'rinda bir narsa aytish kerak. Erkin testosteron, erkin aylanib yuradigan testosteron miqdori qancha past bo'ladigan bo'lsa, shuncha jinsiy qo'zg'alish, xohish, mayl va kayf yo'q bo'ladi. Yaxshi turmaydi, tez bo'shanib qo'yadi. Mana shu 5 ta narsa sizni kutishi mumkin. O'shaning uchun jigar kasalliklari yoki qaysidir dorilarda ba'zi holatlarda toksik ta'sirga ega bo'lgan dorilarni primat qilgandan keyin o'sha kasallar kelishadi. Ba'zida ereksiyani yo'qolganligini uni so'rab surishtiradigan bo'lsak, qaysidir toksikogen, toksik moddani yoki o'sha dorida zaharlovchilik ehtimolligi yuqori bo'lgan yoki jigar funksiyasini pasaytiradigan dorilarni uzoqroq muddat ichgan odamlarda aynan ereksiyaning yo'qolganligini ko'rishimiz mumkin. Demak, biz qaysidir dorini ichadigan bo'lsak, o'sha jigarning funksiyasiga ta'sir qilish qilmasligini ham hisobga olishimiz kerak. Juda ko'p vrachlar tarafidan pokazaniya bor dorilar yozyapman deydi. Но biz bitta funksiyani o'ylab qaysidir organizmni sog'aytirish mumkin. Pravartnazida aynan o'sha dorilarning zararli ta'sirlaridan
jigar funksiyasini pasaytirib, jigarda ishlab chiqariladigan oqsilni qon tarkibida ko'paytirib qo'yadigan bo'lsak, bu ikkinchi funksiyaga ereksiyani yo'qotib qo'yishimiz mumkin. Dadam tuzaldim, mutaraflama, lekin menda ereksiya yo'q, doktor. O'shanchin keldim deb kelganlar juda ham ko'p. O'shanchin biz e'tibor berish kerak bo'lgan jihatimiz bu aynan jigar kasalliklaridan yoki jigarga zarar berishi mumkin bo'lgan har qanday preparatlardan saqlanadigan bo'lsak, o'sha ereksiya yaxshi saqlanishini, testosteronning aktivligi doimiy saqlanib turishi organizmda bo'ladigan boshqa zararli oqibatlarni oldini olgan bo'lamiz. Shuning uchun har qanday dori preparat qilishdan oldin vrach bilan yaxshilab konsultatsiya qilib, vrachlarga yozadigan bo'lsa ham ulardan so'rab, jigar funksiyasiga ta'sir qilmaydimi, pochkamga ta'sir qilmaydimi, o'sha haqida bir tushuntirib, tushuncha berib yuboring desangiz, vrachlar agar yaxshi grammatik vrach bo'ladigan bo'lsa, erinmasdan bu narsani tushuntirib beradi. Okay, mana bu dorining jigaringizga buncha ta'siri bor, shuning asoratini oldini olish uchun mana bu dorini berdim, aytib tushuntirib berishi mumkin. Yoki bu uncha siz o'ylagandek xavfli emas, dozirovka katta emas, ma'lum bir miqdorga berdim, bu siz uchun norma, sut ichini dozlash qilganingiz zarar bermaydi deb ayta oladi. Lekin pala partish davolanish natijasida yoki ko'p ichadiganlar, ko'p spirtli o'yinlar ichadi, gazirovkalar ichadigan odamlarda aynan o'sha jigar funksiyasi bilan bog'liq muammo kelib chiqqandan keyin ertalabki ereksiyani yo'qolishi yoki shunga o'xshash muammolar kelib chiqadi. Biz o'sha jigarni davolaydigan bo'lsak, ma'lum bir vaqtda ereksiya o'z o'rniga tiklanadi. Ko'p holatlarda urologlar tomonidan qo'yiladigan juda katta xato aynan jigar funksiyasi bilan bog'liq, ya'ni o'sha steroidni gormonni, testosteronni o'ziga bog'laydigan oqsilni miqdorini tekshirmasdan, ya'ni jigarni funksiyasini tekshirmasdan turib, testosteronni aktivlashtiradigan dori beraveradi. Men testosteronni aktivlashtirganimdan o'sha qon tarkibidagi oqsil baland bo'ladigan bo'lsa, aktiv testosteronni yana o'ziga bloklab, ya'ni o'ziga qamrab oladi, biriktirib oladi va sizda yana o'sha klinikaga ketmaydi. Siz esa vrach almashtirib yuraverasiz. Shuning uchun bu masalada diqqatni bir yerga qo'yib, sal jiddiyroq masala, chunki ereksiya yo'q, erkakka hayot yo'qda. Buni tan olish kerak bu narsani. Mana shu holat bo'ladigan bo'lsa, borib andrologdan maslahatlashgan yaxshiroq bo'ladi, chunki androloglar bu masalani chuqurroq biladi, chim urologlarga nisbatan kengroq biladi. Urologiyadan urolog vrach androlog bo'lib specializatsiya qilgan bo'lsa, pожалуйста, bemalol ko'rinsangiz bo'ladi, unda muammo yo'q. Sizlarga bermoqchi bo'lgan ma'lumotim shundan iborat edi. Agar kimdadir shu masalalar bo'yicha tushunmovchilik bo'lsa yoki qanaqadir savollar bo'ladigan bo'lsa, bemalol kommentariya qoldirsangiz, harakat qilamiz javob qaytarishga. O'zingiz ehtiyot qiling.